Oşalardan kelip fakat yine 500 taları kelip hadis yazarken İmam Ahmed ne deseler yazı olarakenler onlar muhaddisler. Xo'p qolganlar için qolganlari fakat şu İmam Ahmed'ni uzak masafadan bo'lsa ham yüzlerini bir ko'rib qo'yish uchun kelarak. Birbirlerine xursand bo'lib İmam Ahmed'ni qancha masafadan ko'rdingiz? Ha, men 5 metrdan ko'rdim. Ha, men 100 metrdan ko'rdim deya xalq shuni zavqida kelar ekan. İmam Ahmed'ni bitta shu muborak yuzlarini ko'rib qo'yish uchun. Va ulamolar ular hech ham ilmda to'xtab qolmagan. So'ralayapti. Mata tastarih ya imam deyaptilar. O imam hazrat, siz hech bir istirohat qilib dam olib olasizmi? Qaysi bir vaqtda dam olasizmi deyaptilar. Nega ilim o'rganib, o'rgatishlikdan to'xtamaganlarini, hech ham to'xtamaganlarini, to'xtamasdan harakat qilayotganliklarini ko'rgan talabalari so'rayapti, muridlari so'rayapti. Mata tastarih ya imam desalar, aytayaptilarki, qachonki mana shu oyog'im jannatni yerini bosadi, shundagina men istirohat qilib, shundagina dam olaman. Ungacha dam olish yo'q deganlar. Bugungi kunda Alloh rozi bo'lsin ustozlarimiz bor kuch g'ayratimizga beryapti. Sizin mas'uliyatingiz O'zbekistonimizda ve dünyada o'zi juda ham og'irdir. Çünkü aytilgan sözler her biri kiroman katibini yozib turibdi, falancıga, pistancıga, unga aytildi. Hani o tafsir ustoz bunu dedi, hadis ustoz bunu dedi, siyrat ustozi bunu dedi, arab tilidagi bu arab shunos ustoz bunu o'rgatdi diye maloikalar bilinki yozib turadi. So'ralamiz bundan. So'ralamiz. Bunu o'rganin, mana shu yerga, bütün O'zbekistonimizga, dünyaga qarang. Dünyaga o'rgatishlik qimmatida bo'lib. Fakat ben Qoraqalpog'imni dinde obod qilaman demang. Dünyalarını umid qiling, yani dünyanı himmatida bo'ling. İslomni dünyaga yetkazaman deng. Shunda nima bo'ladi? Himmatingiz oliy bo'ladi. Himmatingiz oliy bo'lgan sayin biling sizga ilm beriladi. Himmetinizi pes himmette koymayın. Hemen şu Qoraqalpog'istonimda bana şu dahalarga, bana şu mintaqalarga dini yetkizsem buldu da. Ya ki kavmi qarindoshimga İslam'ı o'rgatsam buldu da diye bu zayıf, ya ki pes himmette koymayın. Onu da hakikatte himmetinizle yarışa olasız uyanı berilmeydi. Ama yüksek himmette bo'lganlarga berilmedi. Himmetinizni Alloh taoladan ziyoda qilishligini so'rang. Her bir zot, her bir hayotdagi banda borki nimada himmat qilib, nimaga harakat qilgan bo'lsa, yetishgan. Himmatlariga qarab, Alloh bizni himmatimizga qarab, o'sha niyatimizga qarab, o'ylagan o'yimiz, maqsadimizga qarab bizni o'sha talabimiz nima bo'lsa, o'shanga o'zi yetkazguchidir. Kichkinagina bir maqsadda bo'lsangiz, kichkinagina bir maqsadda. Bizga kelardi. Ota-onalar farzandlarini olib kelib, shu Qur'onni bir tugatib olsa, bir hofizi bo'lsa, uni ma'nosini o'rganishiga unaqa ko'p ham qiziqmaymiz. O, astagfirullah deng. Qur'onni ma'nosini o'rganish kerak yo'qlagandan keyin. Shu borib shu qishlog'imizga bir xat o'tib bersa bo'ldi. Yo, unaqa demang. Bu bola o'sha hozir qavmimiz ichida ko'p-ku onalar duo qiladi, ilohim Makkaga imom bo'l deya. Mana shunaqa bolangizga katta-katta bir maqsadlarni so'rang deymiz. Himmatni oliyizda bo'ling. Maqsadingizni oliy qiling, Alloh taolo yetkazadi. Allohga olson. Nahotki shuni so'rashlikni, shunda himmat qilishlikni hattoki nima qilmasak, eplay olmasak. Himmatni oshiraylik. Mana shu ustozlarga ham tavsiyamiz, iltimosnomamizki siz talabangizni ko'rganingizda onu bir ko'zingiz bilan mana shu birinchi kurs talabasi, lekin kelajakda shu Shayxul Islom bo'ladi deya xitob qiling. Mana shu talaba
ertaga meni cennetke kirishligimga sebep bo'ladi. Çünkü ilmimni olanda bu menden olgan ilm bilan o'sadi, ulg'ayadi, olimi uloma bo'ladi. Shayxul qurro bo'ladi. Meni shu dunyoda oxiratda faxrim bo'ladi deya ustozlar ham mana shu niyatda, mana shu nazarda talabalarni o'qitishlari kerak. Demak, himmat. Bugundan boshlab azizlar himmatimizni Alloh taolodan himmat bilan so'raylik, ziyoda qil ey Rob. Ya Rob, bizga yana ham himmat ber deya harakat qilaylik. Har bir ishingizda illa himmat qiling, niyat qiling, ammo o'shanga yarasha harakatingizni qilib, unga yarasha rejangizni tuzib, mana bugundan boshlab masalan yuring o'sha tarafga. Va bir kuni ko'rasiz, yillar o'tadi, o'sha himmat qilgan narsangizni topasiz. Ne bir maqom, ne bir amal so'ragan bo'lsangiz, bir kuni o'sha maqsadga erishib turibsiz.